Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Namangan viloyatida 3 millionga yaqin aholi yashamoqda. Ya'ni keyingi qisqa vaqt mobaynida Namangan viloyatida haqiqatan ham obodonchilik, qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilyapti. Odamlarning muammolari hal bo'lyapti. Shu bilan birgalikda aholi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalariga 55 mingga yaqin murojaat kelib tushgan. Ana shu murojaatlarda ko'tarilgan masalalar, ularni hal etilishi va bugun ularni hal etish bilan bog'liq viloyatda qanaqangi amaliy ishlarga qo'l urilayotganligi bilan bog'liq masalalar haqida bugun ko'rsatuvimizda fikr yuritamiz. Namangan viloyatining Norin tumanidagi Buloboshi ziyoratgohida viloyat hokimining sayyor qabulidan ko'rsatuvimizni olib boryapmiz. Demak, mana ko'rib turganingizdek, fuqarolarimiz yig'ilgan, ular o'zlarini qiynayotgan masalalar, murojaatlar, muammolari bilan Namangan viloyati hokimiga yuzlanadilar. Sayyor qabulimizni mana bugun karantin qoidalariga rioya qilgan holatda ochiq joyda o'tkazamiz. Hamma viloyat tashkilotlari kelgan, oldi tablichkalari bor. Agar mabodo ularda hal bo'lmasa, keyin marhamat qilib menga ham kelishingiz mumkin. Agar ishingizni bitadigan bo'lsa, vaqtni bu yerda o'tkazmasdan qachon oxirgi murojaatchi tugaguncha o'tkazamiz. Bu tashkilotlarga murojaat qilib ham ishni bitirib ketilishi mumkin. Mayli, boshlaymiz. 4 nafar farzand boqaman. Dedi yetimman. O'zim oliy ma'lumotliman. 2009-yilda firma ochgandim. Mana hozir bolalarim kontraktda ikkitasi o'qiyapti. Shu yordam so'rab keldim. Hamma dokumentlarimiz bor. Joy yo'q, apteka ochgani. Arendaga olsak, uje jihozlab chiroyli qilib qo'ysangiz, sotamanga tushdi. Undan ko'ra davlatdan kredit ola, kreditga olaydi, davlatga pul to'lay deyman. O'sha joy bolalarimga qoladi degan umidda keluvdim sizga oldingizga. Apteka bormi? Auksionga qo'yilgan yerlardan ko'rsatsam, apteka ochishga nima so'rayapti? Endi bundan buyog'i faqat auksiondan olinadi. O'sha aktyorlikdan ham keldi, hozir mablag'im chatoq. Qimmat bo'lmaydi u. Hokimlar qaror qabul qila olmaydi hozir yer ajratishga. O'sha bir xil nima, auksionda qayerda yer borligini hammasini ko'rsatasan. Agar o'zlari takliflari bo'lsa, qaysidir yerni nima qilsangiz, uni ham auksionga qo'yib berish mumkin. Mayli, mayli, tenjeringiz sog' bo'lsin. Temirova bo'ldi-qol. Men mana bu turmushim bo'lmagan, bitta o'g'lim bor. Hozirda o'g'lim 3ta farzandli bo'ldi. O'sha ota-onani uy joylarida o'tirdik. Hozir onamga qarab 90ga kirgan onamlar va onam, o'zim shunaqa ikkinchi guruh bolalikdan nogironman. U uy joyimizni qarori yo'qolibdi. Tiklab nima qilaylik desak, o'sha ota-ona hovlisi qarori yo'qolgan ekan. Arxivlarda ham yo'qmish, hech qayda yo'q. Oriyat qildim uy so'ragani. Ona onani qo'lidaman. Endi sog'ligim ham yaxshi emas. Norin tuman hokimi. Uy joylarning qarorini yo'qotib qo'yibdilar birinchidan. Tiklashdi, ko'taringlar hamma hujjatlarni. Arxivlarda ham yo'q chiqyapti. O'zim yura olmayapman, yaramayman. Ko'tartiringlar hamma hujjatlarni. İkincisi, sağlıklarını bir tekşirtirip, bir çiğne yordam edersin. Hop, rahmet. Hop. Yoldaşlar seninle. Üç kolgundaki sayar kabulünüzde bu kendim mi? Ha. Naman kendiki Malvin'e kafesi yottu, nasaklaman, üçe masalası diyendi, başlangıcı, badalını töle bir işte, size iğin töle olasım diyendi. Şu anda, ben şu markete yürüdüm ki, madeniyatta bir gün uçuraştık. Ruhatka ov oldunuz, üçe nülfozi, kreditsiz, uyladan sizga yordam qilishadi, o berishadi, yangi qo'rg'ondan xuddi shunaqalari bor deb nima qildingiz? Endi mana sayyor qabulingizga aytishgandim, mana shu bugun kelgandim o'shaning uchun. Aytdimi, ijtimoiy uylarni quryapmiz. O'shani yozdirib qo'yganman. Iroda opa, bu opani ham yozib nima qilib olgansiz, nazorat ko'ring. Eslatib uy-joy masalasi. Temir daftardamiz. 2017-da uyimiz yumalab ketgandi. Bag' ko'cha tarafimiz avariyali holatda edi. O'ydamiz, oshxona qurib beramiz deb MCSlar hokim buyruqlar bilan buzishgan. 5-martda, 6-oy bo'libdi. Shahardan kim kelgan? Avariya bormi? Avariya bor. O'zingiz nazorat qilib borib, ishni turib qildiraver.
Şu olup buradayken işinizde rövaş dileyim ben. En aziz kışlağımızda kiyenimiz için. Min min rahmet ettim ben. Halık tuyluğunuz için. Ben şu ota bir başlık kadınlarınızda rahmet ettim ben. İşler şu evreye bulundum. İkili ayağım singen. Yilkem üzülgen. Şu bunu yolluyken de kuzum. Hemen gene Andijon'da gözümde dolanmadı. Bir tek gözüm kürmeyi kaldı, bir tek gözüm 30 poz kür yaptı. Bunun gavhar, bunun galinize koyadı. Şunun mablağım, hakim bu 5 milyon yordam verdi, 12 milyon dövdü. Şimdi keçe bağırı bir yana 5. günü bağırı bu gözüm devlet nasıl aşıp, kan kuyulup kalıp, bunun 3 milyon kitip kaldı. Az günü mablağda yordam bilseniz. Sağ olun, sağ olun. Teşirtirip, makalini, cam almalıdan yordam elimize gel. Yordam kılıç kere bu. Mesela uzunumuzda. Kılıç mümkün olsa bir karı kaldırır gibi. Sağ olun, kette rahmet. Sadiye kura maksudu. Aliment masalası da kildim. 35 milyon bu gitken. Uyucu masalası da kildim. Zekisim mızazı bor, turmuş ortağım öğlen geldi. Ferzantligen buldu. İki nefer ferzandım bor. Onam öyle doktora mağdu, onam ütüp gitken. Şimdi yordam bir sene, aliment alışkımı, uyucu halkı bir sene deyip kildim. Ulayet prokuratorasından kim var? Aliment masalası da gitti. Organ çıkıp yordam vereyim. İyi hoş aliment undur şarkarı yüce masalarını yap. Çok şükür. Bu sayıda gülle olur. O da joyum ki, yüce yok hemen. Uydu joyla hamıyor bitkenden ki, hızı çıkıp bazı hocayının buna haydi var. Gela 3 yıldan beri bile yaşamıyor. Maşı süt kararları hemen asıl var. İgeli hukukunu tıklayıp uyuyor. Hocayınımla yani bir geldik yaşayışı, uzun süre geldik geldim, sağ olasın. Abi ulayı sultan reis gibi çürüyün. Kim kere bu sabırız gibi çalkı verin? Ben tadbirkorman. Kızım Toşkan'da okuydu. Kontraktı boyunca müracaat kılıyordum Erize bile. Çorsun içi de bozordu, solda kılaman. Tadbirkorman, işler çıkarışım var. Benim dökenim var. O emçeceği karaydı, çorsu emçeceği. O şunu olduğu yoğun meçile turuğa. Ma pastelini biliyor çıkar ama. O da oturgarlığı çok veremendi. O şunu öbür bir yedi sot ama. Ülema seni bozarına doldurmazmam. Ben olduğumda kaçıp ki davay sürü bir adam de. Ben hakkı uğratılıp çıkarıp orada. Bana bu ayet prokurorunu uğrun basarı uzakili oturuptu. Ama materyallerini kurtartır yine de. Vay han var. Şu Melis'e tayyatçımın kütü var. Mahalle kent et. Şu cahaya 3 yeterli bina okulup. Melis ona gel. Mahalle kent et ki cahaya bir mahçuman. Kim koy kendi işler çıkarır. Ha, bunu kule yaptı başka tadbirkan. Bunu bu tamamen kuçura yaptı da. İçki işler bilen ki ilişkimiz, mahalledeki idaresinin alakı da sağınakaki içki işlerle alakı da kılı biri yaptı. Bunu birinci etajını magazin, TV'deki iki etajını şevarçılık kılıp. Oldun nergi tamamını bitkazı veri dediğimiz tadbirkar kılı yaptı nergi. Kim kılı yapken ne bilseniz gerek, yönüdeki magazin borbalı kılı yaptı. Başka cihaz taklif kılı ne bulmuş? Başka cihaz yok ki, ana kılıyım bu Tudan merkezdeki cihaz mı? Havarınız var ki kim kılı yapken? Ne alacağını haber mi yok? Ya yolu ki onları tamamen mahalle falan hani uçaskı böyle ki cahı kur geri yaptı. Başka cahı teklif kılıyım kısa. Bağır kısa. Şuna bir. Valla bakir ve tuşular. Bir nefer farzandım bak. Otonam ikinci güruh nagir anı. Sağ olun saklaş. Çortak'dan kim geldi? Kız ballarını hep öyle sıkıldırken ki yenisi oradan kılıyım. Yaptı ekiliden farz alıp koyanım da yaptı. Oradan kısa. Ben namına ait onu kılıyım. Rahmet yaptı ki. Batıyla ve yardımla. Ben de aileviyim ama, uyuyacağım meselesi. Az üç aydan beri otanamı gidelim ama. Kaynanam bile çıkışam ben hızı okulup, haydi var geldi. Tuhmatlı geldiler, sapaplı bir hikmetle mamuri sudlandılar. Onu diyen beri bulmadı. Şimdi yaşamakçı mısın buraya? Yok, yaşamasıyam. Yok, bollarım için uyuyacağı okup yaşadılar. Yok, nümü bulu verseler, bollarım bile uzun yaşayabilirim. Hocayı nümü deydi? Hazır da elimin çıkan, elimin tam tölemeyme, uyuyacağım, kıbermeyme dedi. Bolam bile, otanam ki deme. Ben sizin de uçurayım, ulayıp bırakın, oğlum basarak. Kabul kısım. Prokuratura, kabul kılığına, hücretlerin ahı yetkazdırış ki oradan gireyim. Ana hozir sayyor qabullarni kuzatyapmiz. Asosiy muammo murojaatlar ko'proq sizga qaysi yo'nalishda bo'lyapti? Bularning yechimi qanday bo'lyapti? Avvalambor viloyatimizda har seshanba butun shahar tumanlarida va viloyat rahbarlari miqyosida fuqarolar qabul kuni deb e'lon qilingan. Shanba kuni yoshlar bilan uchrashuv kuni va chorshanba kuni tadbirkorlar bilan muloqot kuni.
deb e'lon qilganmiz. Mana prezidentimiz topshiriqlariga asosan yaqinda xabaringiz bor. Juda ham katta selektor majlisi bo'lib o'tdi. Xalq qabulxonalari bilan hamkorlikda masalalarni hal qilish bo'yicha viloyatimizda mana shu hozirgi kunda mana shu 6 oy 7 oy davomida 51 ming davlat idoralariga fuqarolar murojaat qilgan bo'lsa, bugun kungacha yana qaytadan ularni o'rganib 70%ga yaqinini hal etishga erishildi. Lekin asoslangan murojaatlarni albatta ijobiy yechimini topish harakatdamiz. Ayrim masalalar tushuntirish talab qiladi. Murojaatlarni tahliliga keladigan bo'lsa, birinchi navbatda uy-joy masalasi. Chunki xabaringiz bor, mana 5 yil oldin ko'radigan bo'lsak, viloyatimizda juda ham oz miqdorda ko'p qavatli uy-joylar qurildi. Buni hisobiga yer berish to'xtatilgan. Aholimiz juda ham tiqilib, aholi zich Namangan viloyati, ayniqsa Namangan shahrida. Shu nuqtai nazardan so'nggi yillarda juda katta mana shu 7 qavatli, 9 qavatli, bugungi kunda 16 qavatli uy-joylarni qurish ishlari bo'lyapti, lekin baribir yildan yilga mana shu uy-joyga bo'lgan muhtojlik kuchayib boryapti. Keyingi masala ish masalasi. Ish masalasida ham odamlarimiz albatta zamon o'zgargan sari dunyo qarashi ham o'zgaryapti. Ilgari ayollarimiz ishlashganmidi, lekin ayollar ham hozirgi kunda oilaga bir madadkor bo'lay deb ishga kirish harakatini qilyapti. Shu nuqtai nazardan bu yo'nalishdagi murojaatlar. Endi buni albatta yechimi nisbatan oson, chunki yangi tadbirkorlik subyektlari bizda juda ham ko'p qurilyapti, shaharda ham, tumanlarimizda. Ularga ish joylar, ishga joylashish masalalari. Yer masalalari, tadbirkorlarimiz mana juda ko'p yer uchastkalari berildi. Lekin hozirgi kunni talabi auksion orqali sotishimiz kerak. Mana shu auksionda halol, shaffof bo'lishi uchun ko'plab yerlarni auksionga qo'yamiz va shu orqali endi albatta u auksionda qatnashib yuta olmaganlarimiz yana murojaat qilishga majbur bo'ladi. Ularni tushuntirib, ko'proq yer uchastkalarini qo'yib berishga harakat qilamiz. Endi moddiy yordam, sog'liqni saqlash masalalari, hamma masalalarni yechimi bor. Iloji boricha yechimini topib odamlarni rozi qilish uchun mana shu yerda bitta arizachi qolguncha hammasini hal qilamiz o'tirib. Mana hamma idoralar shu yerda yechimini topyapti. Biz jarayonlarni kuzatdik, siz haqingizda odamlarning fikrini eshitdik. Eshitishimizga qaraganda siz haftada 3 marta fuqarolarni qabul qilasiz turli yo'nalishlar bo'yicha va hatto ayrim kunlar ertalab 8-9 dan kechqurun 8-9 10 gacha ham fuqarolarni qabul qilasiz. Albatta bu quvonarli hol. Lekin shu bilan birga qabullarni sonidan ko'ra uni samarasi muhim. Ana shu qabullarni siz ertalabdan kechgacha o'tirib vaqtingizni butun borligingizni sarflayotgan sayyor qabullar samarasi o'zingiz xohlagandek yo fuqarolar xohlagandek bo'lyapti o'ylaysizmi? 100% bo'lyapti deb ayta olmayman. Mana shu qabullarda murojaat qilgan jamoaviy murojaatlar bor. Misol uchun o'zi uchun emas, mahallasi uchun, o'sha qishlog'i uchun kelganlar. Ularni biz hafta davomida joyiga chiqib o'sha misol uchun o'tgan hafta Yangqo'rg'on tumani Bog'iston qishlog'iga chiqib, eng chekka yangi qishloq o'zida piyoda xonadan xonadan yurib suv, yo'l, maktab, bog'chasi, sug'orish uchun suv, mana shu masalan gaz balon masalalar murojaat qilinyapti. Mana shu masalani joyida ko'rib hal qilishga harakat qilamiz. Qabulda o'sha masalalarni biz o'zimizga bir ma'lumot uchun va kelgusi ish rejalarimizni belgilash uchun ham foydalanamiz. Chunki buni hamma viloyatni birdaniga aylanishga bo'lmaydi, lekin qabulda o'tirsangiz hamma viloyatdan keladi-da o'zining masalasini aytadi. Eng muammoli masalalarni yozib olib, nazorat qilib, joyiga borib hal qilamiz. Mag'lub joy egaligini tiklash bo'yicha aliment yuzasi bo'yicha keldim. 2013 yil biz Akvarob Omonboyga tegishli yerini olganmiz. Shunda oldi sotdi qilib. Endi hozirda shuni egaligini tiklash bo'yicha qilaydisam, bu Akvarob Omonboy o'lib qolgan. Sudlargacha murojaat qildim. Bizda unaqa vakolat yo'q deyishyapti. Shunga siz mana shu Akvarob Omonboy nomidan yeri bekor qilib bersangiz, o'zim nomimga egaligini tiklasam. Ana egalikni tiklash masalasi bor ekan. Birgalikda ko'rib, rishenasini qilib beraylik. Alimentga va prokuraturaga uchraysiz, yordam berishadi. Qorabayev Tahbob. Tadbirkorlik masalasida kelgandim. Mana food truck yasagandim. Oldin ham bir oldingizga kelgandim shahar hokimligingizga. Yerda bitish jarayonlarigacha qilingan. O'sha yerga kelganda mablag'im tugab qoldi. Shunga ozgina kreditki, shu masala bo'yicha o'sha o'tganda ham aytgandim, Namangan davlat universitetining oldidan shu masalada joy masalasini hal qilib berishingiz. Ikkita varianti bor, o'shanga qarab, mana uni o'tganda oldingizda ko'rsatganman, Yangqo'rg'onga qo'yib ishlatib ko'r degansiz, hozir Yangqo'rg'onda ishlab turibdi. Bankdan kim bor? Mana nimasiga pul yetmay qoldi deydi.
hizmet servis sohbasından bir çıkıyor. Kardeşimiz kumandı bilir, kumandan koşturup kapatır. Şahar. Arif deyikti oraya. Burası Arif deyikti oraya. Hizmet korseti için maşini oynatarken Davlat Üniversitesi'nin oldan da yaptık oraya bu cevaplarla göre. Yüzge düşürüyorum olmasın. Koremiz oldu. Azimut Muslum. Baya haklı oldu. 1 milyon dolarga. 100 milyon tovu bu. Kaydan. Paskı çocuğum, orantı bende. Çünkü azı kredi var o diye. Cihan Bank'ın linyasını krediden alıyordu diye. 300 bin, 295 bin şartla mı kıyandı Kıtay'da? Azı sanat, kuruluş bankı, hüccet tavşırmak için öyle 125 bin geçe vererken olmaz. Bank? Şu parandaçılık ki kredi soru yaptı. Ha, azı kredi başladım, 125 bin dolar geçiyor. Maaş kolat da birisi buluyordu. Cluster bulurken bu olsa 2 milyon dolar geçiyor. Bana Cihan Bank'ın linyasından kısa buluyordu. Bugün dediler de keşfetim kilerlerle kaplaşıp Alıgısına ait amanında. Klaster degen iki tane mahallenin bir iki tane klaster var. Hayatta işler bazı şu durdu. Bulut. Oradan biri. Aleyhi ve sellem. Narın tümen hakimiyetini, gülhanalarını, medeniyet merkezlerini, gülhanalarını bu şetkiler kabir gendim. 2020 yılda. Aşınamızda pulu çüşüme yaptı haliye. 141 milyon özde. Dokümentler var mı? Dokümentler. Dokümentler var. Tavşırken ben şartlamalarda yamak koyuyoruz. Bugün ette halkı olur. Bugün ette halkı veremem. Her şeyi iltimas. Yardan verin. Bay Nazarova Aycemal, Narın Tümanı, Haklı Bıç Şahar, Bostan Mufiyede yaşayman. Ben buraya takımda kaysa meselede müracaat kıldıyız. Bizdeki asasi meselesi mahallemizi, köçelerimizi asfalt kılış hem de tepenin yengileş meselesi bu için. Şimdi hazır bana 2012 yılından bir an biz hakikaten asfaltlaştı, soru yapıyoruz. Lakin neticesi bu mu yaptı? Bana Tuman hakimi Türk diyorsunuz. Merhamet, bulan müracaatı gibi, o sizin münasebetsiz bildirin. Hakikaten Bostan mahalle, ben sektörüm. Opoşu mahalle fukarasıyla. Asfaltlaştı 2022 yılı Gazbulayet hakimimiz gelmiş uğradılar. Dasturga kırdığımız. Lakin kışta elektrik enerjide kıyınçiliği böyle yaptı değildi. Gazbulayet elektrisiyet bulan masalani yechdik. Daha olası şu transformatörlerini yok kuchaytirib beramiz, yok yangi transformatörünü o'rnatib beramiz. Tadbirkorlar, hokimlar ve banklar o'rtasida munosabatlar. Murojaatlar nihoyatda ko'p. Mana shu muammolarni kamaytirish uchun, masalan, tadbirkorlarga o'sha kerakli bo'lgan kreditlarni ajratishda yoki yer ajratishda endi auksion qo'yilyapti u ham baribir. Shu muammolarni, og'riqlarni yechishda masalan, hokim sifatida siz bir Namangan viloyatida tadbirkorlarni bankdan kredit olish bilan bog'liq bir imtiyozli, bir qanaqadir foydali, samarali tashabbus taklif bilan chiqsangiz bo'larmikan? Albatta bo'ladi, lekin banklar bilan muammoni olib ko'radigan bo'lsak, birinchi navbatda tadbirkorlarimiz ham, fuqarolarimiz ham bank bilan ishlash malakasini shakllantirishimiz kerak. Butun dunyoda bankning ikkita qoidasi bor. Birinchisi kredit ta'minlanganligi va bank albatta uni foyda olish uchun beradi, uni krediti. Lekin bizda ko'p tadbirkorlarimiz ham, fuqarolarimiz ham iloji bo'lsa, menda zalog yo'q, kredit kerak deb. Endi u tadbirkorlik, bu moddiy yordam emas. Bu kredit degani tadbirkorlikka riskga beriladigan mablag'. Undan bank foyda ko'rish kerak. Bugungi kunda biz to'g'risini aytishimiz kerak. 3 yil oldin bergan oilaviy tadbirkorlikka kreditlarimiz yarmi qaytmaganda muammoli kreditga aylangan. Masalan, 600 milliard hozir muammoli kreditimiz bor. Tasavvur qiling, bir kishiga 30 milliondan berilgan bo'lsa, bu qancha nechi kishini muammosi. Chunki uni hamma berar ekan kredit deb olgan, ertaga qaytarish kerakligi hayro kelmagan, davlat kechib yuboradi deb o'ylagan. Lekin hozir bozor iqtisodiyoti fuqarolarimizga shuni tushuntirib, uni qaytartirish choralarini ko'rib, albatta u agar bankda shu muammoli kredit bo'lmasa, kredit berish ham tezlashadi. Shuni hisobiga hozir moliyaviy qiyinchiliklar yuzaga keladi. Buni tushuntirib, endi tashabbus prezidentimiz shuncha tashabbus qilyaptilar. Buni orqasidan, masalan, yoshlar kichik sanoat zonasiga alohida imtiyozli kreditlar, oilaviy tadbirkorlikka, mana xizmat servis sohasiga 125 milliard alohida, yoshlar tadbirkorligi uchun alohida yoshlar jamg'armasi orqali hamma yo'nalishda imtiyozli kreditlar bor. Lekin uni banklar bilan ishlab joy-joyga qo'yib, loyihasini topib, misol Jahon bankining loyihalari bor, valyutni kreditlar. Hammasiga tadbirkor topib, fuqaro topib, ularni
joy-joyga qo'yib olish bizning vazifamiz. Demak, ikki tomonda ham masalan birinchi navbatda tadbirkorning kreditdan qanday foydalanishini yo'lga soqib qo'yish kerak. Ikkinchisi, bank xodimlarining ularga xizmati va foizlari ham muammoda. Ayrim tadbirkorlar o'sha qaytib bera olmasligini sababi kredit foizlarining balandligi. Endi foizlarning balandligi mana sekin-sekin oldin qayta moliyalash stavkasi 16% edi, hozir 14%ga tushdi. Undan tashqari davlat tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan doim 5% nimani yo'q beryapti kredit foizini. Shuning hisobidan endi buni bilim bilan foydalanishda qolyapti-da. Mana shu bugun prezidentimiz ma'lum bir tarmoqlardagi islohotlarni tashabbusni chiqqanlarida vazirlar, viloyat hokimlari, tuman hokimlari prezidentimiz topshiriqlari berganlaridan keyin, prezidentimiz vazifa qo'yganlaridan keyin bajaryapti bizgan televideniya orqali intervyularni ko'p ko'ramiz-da. Shuni demoqchimanki, prezident aytmasdan o'sha ma'lum bir hududdagi, viloyatdagi muammolarni viloyat hokimlari yoki vazirlar o'zlari tashabbus bilan chiqib hal qilish yo'llari haqida o'ylasa bo'lmasmikan? Hurmatli prezidentimiz ham ko'p tashabbusni o'zlari bevosita muloqot qilib joylardan oladilar. Mana fuqarolar bilan murojaatim prezidenti yangi g'oyalarga, chunki hamma narsani o'rganadilar, tegishli institutlar orqali, tegishli xizmatlar orqali fuqarolar murojaatini, muammosini o'rganib, keyin tashabbus bildiradi. Qolaversa, mana viloyatlarga bekorga tashrif buyurmaydi. Yiliga 2 martadan mana tashrifga buyuryapti. Misol uchun biz Namangan viloyatiga kelganlarda ham 23.7 trillion so'mlik loyiha tashabbuskorlarini biz tashabbuslarni aytganmiz. Yoki yangi loyihalar, qurilishlar. Mana shu joylardan olingan masalalardan o'zlari mana shu tashabbus qilyaptilarki, keyin biz ijrosiga kirishamiz-da. Bu bir tomonlama deb o'ylagan odam adashadi, lekin uni e'tirof etish kerakki, o'zlari mana shu narsani joyiga kirib, erinmasdan tadbirkor bilan, fuqaro bilan suhbatlashish natijasida tashabbusga kelib chiqdi. Albatta, bu tashabbus haligi xalqchil. Uni bajarib natijaga erishilyapti. Hamma ko'rib turibdi. 5 yilda qancha o'zgarish bo'ldi. Albatta, bu narsaga o'rganilmagan oldin. 5 yil oldin tasavvur qiling, hokimiyatga bittasi kelsa ariza chiqdi deb quvlab solindi. Hozir mana bitta qabulda shahar, tuman, viloyat 200tadan 300tagacha fuqaro bilan gaplashyapti bir kun. Haftada 3 kun. Bundan tashqari joylardagi suhbat. Bu albatta bunaqa hajmni birdaniga hazm qilib ishga solish oson ish emas. Imkoniyat bor, resurslar ajratilgan. Viloyat hokimlarida, shahar tuman hokimlari prezidentimiz pul qoldirib beryaptilar. Oldin viloyat byudjetida misol 50 million so'm yoki 100 million so'm hal qilish uchun Moliya vazirligiga borib o'tirib, hozir har chorak yakuni bilan o'zida byudjetdan ortib berib bajarilgan mablag'lar hisobidan mablag' qolyapti, milliard. Shuni hisobidan ham hal qilish imkoniyati bor. Lekin yana bir masala, fuqarolarning murojaatida ham ko'pida tushunib-tushunmay, qonunni o'rganmasdan bo'lgan murojaatlar ham ko'p. Ular bilan ovora bo'lib qolib, haqiqiy murojaatlar qolib ketadigan holatlar bor. Yoki ayrim ochiqona aytishimiz kerak, o'ziga ham aytamiz, fuqarolarimiz shakllanib qoldi, boqimanda kayfiyatda. Qayerda qabul bo'lsa, o'sha yerga boradi. 500 ming, 1 million. Ular misol ishlagan odamdan yaxshi pul topadi. Hattoki. Ana shu qatlam ham odamni ovora qilib, davlat idoralarini boshqa real murojaatlardan chalg'itadi. Bundan 3 yil, 4 yildan keyingi Namangan viloyati xalqining hayotini tasavvur qilsangiz kerak. Qanday tasavvur qilyapsiz? Va qaysi rejalar asosida tasavvur qilyapsiz? Qisqa qilib aytganda, Namangan tadbirkor yurt juda ham katta loyihalar bor. Ana shu loyihalarni amalga oshiramiz. Va tasavvurimiz shuki, albatta 3-4 yildan keyin viloyat o'zini o'zi to'liq ta'minlaydigan nima deydi, zabardast, ilgarigi boqimanda, ilgarigi dotatsiyada o'tiradigan viloyat bo'lmaydi. Bugungi kunda amalga oshirayotgan kichik sanoat zonalari, u yerdagi amalga oshirayotgan loyihalar, prezidentimiz imtiyoz berayotgan mana shu qishloq xo'jaligidagi loyihalar, subsidiyalar ajratilyapti, tomchilatib sug'orish, yer o'zlashtirish masalalariga hammasi ishga tushib, dotatsion viloyatdan bir boshqa viloyatlarga kerak bo'lsa, chekka-chekka hududlarga yordam berishga qodir bo'lgan viloyatga aylanadi deb o'ylaymiz va shu yo'lda ishlaymiz. Katta rahmat, salomat bo'ling. Qadrli yurtdoshlar, siz Namangan viloyati hokimi Shavkat aka Abdurazoqovni xalq bilan muloqot ko'rsatuviga bergan intervyularini tingladingiz. Demak, viloyat hokimini juda katta xalq manfaatlari yo'lida yangi loyihalar, rejalari bor ekan. Ana shu rejalarga amalga oshishga biz ham tilakdoshmiz. Keyingi safar kelganimizda o'ylaymizki, Namangan mamlakatimizdagi eng rivojlangan viloyatlardan biriga aylansin. Salomat bo'ling, katta rahmat.
sayyor kabul jarayonlari davom etyapti. Hozir viloyat hokimi bilan suhbatlar qildik murojaatlar bo'yicha. Bir narsa haqida so'ramoqchiman. Bugun Namangan viloyatining xotin-qizlarining kayfiyati qanday va ularni qaysi masalalar, qaysi murojaatlar biroz qiynayapti? Hamda shu murojaat masalalarining yechimi qanday bo'lyapti? Mana Namangan viloyatida 1 million 400 mingdan oshiq ayollar istiqomat qilishadi. Keyingi yillarda ayollar masalasiga juda katta e'tibor qaratilyapti davlatimiz tomonidan, hukumatimiz tomonidan. Albatta, iqtisodiyotni, xalq xo'jaligini har bir sohasini qaraydigan bo'lsangiz, albatta ayollarning ishtirokini ko'rasiz. Mana ayniqsa, bilasizmi, ilgari Namanganda, ayniqsa Namangan shahrida, Namangan shahrining yaqin tumanlari, Namangan tumani, Uychi tumanlari, Kosonsoy tumanlarida ayollar ko'proq uyda o'tirishardi. Farzand tarbiyasi bilan shug'ullanishardi. Mana hozir keyingi ana shu 4 yil, 5 yil ichida bilasizmi, ayollarimiz ishlashni o'rganishdi. Ayollarimiz kasb-hunarni o'rganishyapti. Ayollarimiz o'zini band qilishni o'rganishyapti-da. Bu juda ham yaxshi holat, chunki ayol agar band bo'lsa, agar ayol uyga shu o'zini oila byudjetiga daromadni qo'shadigan bo'lsa, birinchidan kayfiyati yaxshi bo'ladi. Ikkinchidan farzand tarbiyasi yaxshi bo'ladi. Uchinchidan, bilasizmi, o'sha oilada tinchlik, aqllik hukmron suradi. Ey, o'sha turmush o'rtog'iga bo'lgan munosabati ham, farzandlariga bo'lgan munosabati ham o'zgacha bo'ladi-da. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan ayollar daftari tashkil etildi mana o'tgan yili. Bilasizmi, shu ayollar daftariga biz o'sha 30 yoshdan oshgan ayollarni hammasini uyiga xonadon-xonadon kirib, ishchi guruhlar orqali kirib o'rganib chiqqanimizda shu 539 ming nafar shu 30 yoshdan oshgan ayollar aniqlandi. Mana shu 539 ming ayollarda o'sha 530 ming 405 nafari bilan alohida suhbatlar tashkil etildi. Endi qolgan ayollar ichki migratsiyada, tashqi migratsiyada, kasalxonalarda va ko'chib ketganliklarini hisobga olib, bizda mana shu yaqin 8 ming ayol bilan gaplashish imkoniyati bo'lmadi. Endi mana shu 539 405 nafar ayolda 35 275 nafarini biz ayollar daftariga oldik. Bilasizmi, shu ayollar daftari deb gapirganimda bitta narsaga men e'tibor berishlaringizni xohlardim. Bu bironta davlatda bo'lmagan bu ayollar daftari. Bizning davlatda bo'ldi. Bu ham bo'lsa o'sha kambag'allikni qisqartirish, ayollarimizning huquq manfaatlarini himoya qilish, ularni o'sha nima deydi, bugungi kunda nima qiziqtiryapti, ularga bugun nima kerak, mana shu masalalarda yechimini topish maqsadida mana shu ayollar daftari tashkil qilindi. Shu ayollar daftarida 9 ta yo'nalishi bor. Mana ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz ayollarimiz, ishlashni xohlovchi ayollarimiz, masalan, o'zini birinchi, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan ayollarimiz, farzandi nogiron bo'lgan ayollarimiz, tibbiy himoyaga muhtoj bo'lgan, psixologik himoyaga muhtoj bo'lgan, huquqiy yordamga muhtoj bo'lgan ayollarimizni alohida yo'nalishlarda biz kategoriyalashtirib oldik. Ularning samarasi qanday bo'lyapti? Samarasi yaxshi bo'lyapti. Nimaga? Sababiki, masalan, har bittasining ro'yxati bor yo'nalishlarida. 35275 nafarda alohida. Masalan, ishsiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarimiz 20210 nafar tashkil qildi shunda. Yoki shu ishlayman degan ayollar, shu ishga muhtoj bo'lib shu ishlayman degan ayollarimiz 10475 nafar tashkil qildi bular. Ma'lum ma'noda ma'lum bir vaqt ichida e'tibordan qolgan, chetda qolgan ayollarga e'tibor qaratilyapti. Albatta. Chunki ayollar daftari joriy qilingani uchun biz joylarga chiqqanimizda mana shu yaxshi haliga juda ham xayrli ishga ayrim noxolis harakatlar aralashib qolganini ham aytishyapti. Masalan, ayollar daftariga kirishi kerak bo'lganlar kirmasdan qolib, kirishga ehtiyoji bo'lmaganlar tanish bilish orqali yoki boshqa yo'llar orqali kiryapti degan gap eshityapmiz. Sizlarda mabodo mana shunaqangi holatlar, harakatlar bo'lmayaptimi? Ishchi guruhlarimizni qanchalik adolatli, adolatli emasligiga bog'liq-da. Mana shu ishchi guruhlarimiz hamma xonadonga kirib, har bitta ayol bilan shu anketa so'rovi to'ldirildi har bittasiga. Shu anketa so'rovi to'ldirilganda o'sha ayolda ko'rinadi. Qaysi yo'nalishga muhtojligi, qanday ehtiyojmandligi u. Haqiqatda shu daftarga
olsa bo'ladi mı bo'lmaydi mı? O ko'rinadi. Uni mana shu yerda masalan uni olish kerak emas, buni olish kerak degan narsa bo'lmaydi. O'shanda chiqadi. Demak, ishchi guruhi bir necha kishidan iborat. Ular albatta borganda e'tiborga oladi, to'g'rimi? E'tiborga oladi bu narsani. Albatta e'tiborga oladi. Bugungi kunda sayyor qabullarni odamlarimiz aytayaptiki, doimiy murojaatchilar paydo bo'ldi. Chunki ularning murojaatlari sayyor qabul viloyat miqyosida bo'ladimi? Respublika miqyosidagi idoralar rahbarlari bo'ladimi? Boryapti, hal bo'lmayapti. Natijada ular doimiy shtatni navbatchi murojaatchiga aylanib qoldi deyapti. Shuni bartaraf qilish uchun nima qilish kerak? Juda ham to'g'ri savolni berdingiz. To'g'ri muammoni ko'tardingiz. Haqiqatan mana hozir xalq uchun hamma eshiklar ochiq. Shu xalqning muammosini yechish uchun, ularni dardini tinglash uchun mana o'zingiz birma-bir sana berdingiz bularni hammasini. Bilasizmi? Mana men juda ko'p sayyor qabullarda ishtirok etaman. Viloyat hokimining sayyor qabullarida, viloyat prokurorining ichki ishlar boshqarmalarini sayyor qabullarda, tumanlar hokimlarini mana qatnashishga to'g'ri kelib qoladi. Bilasizmi? Hali aytganingizdek, Abdullajonov va Salima juda ham boqimandalik kayfiyatda yurgan fuqarolarimiz ham yo'q emasda. Mana shu boqimandalik eng yomon illat, eng salbiy holat bu boqimandalik kayfiyati deb o'ylaymanda. Chunki mana o'zimizni ko'zimizdan ko'ryapsiz. Bu faqatgina moddiy yordamga so'rab yoki bo'lmasam uyini ta'mirlashni so'rab ishlashni xohlamaydi. Juda ko'p. Juda ham ko'p ishlashni xohlamaydi. Agar biz ularga ish taklif qiladigan bo'lsak, 10 ta bahonani ro'kach qilishadi. Mani sog'lig'im yaxshi emas, mani sog'lig'im ko'tarmaydi. Yo, to'g'ri. Endi ular ham bizni o'zimizni fuqarolarimiz, o'zimizni farzandlarimiz, o'zimizni nima deydi, yurtdoshlarimiz hammasi. Men o'ylaymanki, bularda o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishimiz kerak. Bularda o'sha nima deydi? Ishga ishlash, mehnat qilishga bularni biz ko'proq jalb qilishimiz kerak bo'ladi-da. Mana bugun bir kishi murojaat qildi, bitta ayolimiz, mana farzandi bor ekan, shu ishlash niyatida keldi, 10 oylik ekan farzandi. Menga dedi, shu shifoxonalardan bizga ishtov bersangiz, shu shifoxonada ishlashni xohlayman. Men aytdimki, shifoxonalarda hozir uje qisqartirishlar juda ko'p, shifoxonalarda. Lekin shifoxonalarda ham shu qanaqadir o'rinlarda navbatlar tashkil qilingan. Lekin meni taklifim qizim senga shu jamoat ishlarida ishlasangizchi degan taklifni berdim-da. Jamoat ishida ishlasangiz, shifoxonada ishlayotganlardan ham oyligingiz ko'proq bo'ladi. Tushuntirib boshqa qilganimizdan keyin u shunga rozi bo'ldi. Biz bandlik boshqarmasini chaqirdik. Gaplashdik va o'sha qizimizni jamoat ishiga joylashadigan bo'ldik. O'zi ham xursand bo'ldi-da, keyin men dedi, o'ylamabman shunaqa, menga hech kim tushuntirmagan. Demak, biz shu mahallada yurganimizda tushuntirishimiz kerak ularga. O'sha bandlik masalalarida, ish masalalarini qanaqaligini. Agar inson xohlasa, agar odam xohlasa, hamma narsa qo'ldan keladi-da. Masalan, shunday ayollarimiz ham chiqdiki, masalan, pishiriqlarga o'rgandi, o'qidi va o'zini yaqin do'koniga o'sha tortlar qilib, pishiriqlar qilib chiqarib, mana hozir foyda ko'rayotganlar ham yo'q emas. Mana shunaqangi odamlarimizni boqimandalikdan chiqarish uchun albatta o'sha ish o'rinlari bo'lsa va yana bir jihat, ish o'rinlarining oylik maoshlari, daromadi ham baland bo'lishi kerak. Ana o'shanda ular o'zimizning mamlakatda ishlaydilar va xorijga chiqib ketishga ehtiyoj sezmaydilar. Bugun o'sha siz aytayotgan jamoatchilik ishlarini ham oylik maoshlari u darajada yuqori emas. Shuni qanaqadir yo'llarni o'ylab, shu jamoatchilik bilan bog'liq ish o'rinlarining oylik maoshlarini ham oshirsa bo'larmikan? Jamoat ishlarida ishlaganlarimizni pilla boqishga ham biz yo'naltiryapmiz-da. Masalan, ilgari pillani pulini hech kim ololmagan. Fermer ham qiynalgan, pillaxona ham qiynalgan. Lekin mana hozir bilasizmi, 4 yildan buyon odamlarning qo'li pullarning orqasidan pul ko'radigan bo'lib qoldi. Shu 2 quti pulla tutadigan bo'lsa, uni uyiga 2 milliondan oshiq pul kiryapti hozir. Bilasizmi? Mana shu jamoat ishlarida ishlaydiganlar ko'proq pulla ham boqishyapti-da. Mana shuni qo'shimcha sifatida yoki bo'lmasa mana yaqinda paxta hosilini yig'ib terib olish mavsumi boshlanadi. Mana shu mavsumda ham bilasiz, shunaqa ayollarimizki paxtaga chiqib ketishadi. Ular o'sha fermerlar bilan shartnomani qilishib, paxtaga chiqib ketishadi. Nimaga? Sababi bugun o'sha paxtadan qo'li pul ko'ryapti bular. Mana hozir kilosini axir 1.5-2.000 dan terishyapti hozir kilosini paxtani. Bular bu qo'shimcha daromad albatta. Mana shu paxtani orqasidan oilaviy bizni ayollarimiz bor, oilaviy qizlari, kelinlari, o'g'illari paxtaga 5 tadan
5 nafardan 6 nafardan çıkadıganlar. Bilasizmi, ana shular mana shu paxta mahsuli davomida ona bola sigirlar olishi yoki bo'lsam uyini kamchiligini qilishi. Bu mehnat, mehnatni tagi vaqt deydi. Mehnat qilgan odam hech qachon nima deydi? Kam bo'lmaydi. Kam bo'lmaydi. Men aytamanki, bugun kim kambag'al? Bugun dangasa, boqimanda ish yoqmas odam kambag'al deb o'ylayman. Shu kambag'allarimizni biz tortishimiz kerak, yonimizga olishimiz kerak. Hozir nima ko'p? Hozir issiqxonalar ko'p mahallalarda. Hozir o'sha issiqxonalar guldan tortib, pomidor, bodring, o'sha shoptaligacha yetishtirilyapti. Uzumgacha yetishtirilyapti. Demak, biz yonimizga olib, shularni har bittasiga shu mahallalarda 777 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, shu mahallalarda bitta ro'yxati bor shunaqa boqimanda ayollarimizda, boqimanda qizlarimizda. Biz mana shularni biriktirib qo'yganmiz. Masalan, tadbirkorlik obyektlariga. Shu tadbirkor ayollarimiz biriktirilgan ularda. Ularni yetalaydi. Qani bugun mana shu xonadonga boradi. Shu xonadonda ular ko'chat ekishni o'rganadi. Shu xonadonda pomidor yetishtirishni o'rganadi yoki limon ko'chatlari bilan ishlashni o'rganishadi. Shuning uchun men o'ylaymanki, hozir to'xtamaslik kerak. Siz juda faollik bilan, yaxshi tashabbuslar bilan gapiryapsiz. Siz vazifangizda Namanganlik 1.5 millionga yaqin aholining taqdiri bilan bog'liq sharafli vazifa bor. Ana shu sharafli vazifani bajarishda sizga mustahkam sog'liq tilaymiz. Omad tilaymiz. Mana shunaqa tashabbus va xayrli ishlarni boshida turib, charchamay salomat bo'ling. Qadrli yurtdoshlar, agar yodingizda bo'lsa, biz ko'rsatuvimizni mana shu dovonning u tomonidan boshlagan edik, ya'ni Toshkentdan vodiy viloyatlariga o'tadigan qismidan. Endi esa dovonning u tomonidan vodiy tomonidagi qismidan ko'rsatuvimizga mana shu yerda joy ajratdik. Mana shu yerda bilasiz, tog'larni bag'rida, baland tog'larni bag'rida qattiq shamollar esadi. Ba'zan sovuqroq, ba'zan yoqimliroq. Ayrim hollarda esa mayin epkinlar esadi. Bu epkinlar odamning yuragiga xush yoqadi. Bu xushyoqma, xushyoqmoq go'yoki ozodlikning, hurriyatning mayin epkinlariga o'xshaydi. Odamzod qachonki erkin va ozod bo'lar ekan, uni butun vujudi borligi rohatlanadi, huzurbaxsh tuyg'ularga to'ladi. Tog' dovonlarini bu tomonidan bu tomonga o'tadigan yo'lovchilarga ham oson emas, chunki baland tog'larga chiqqanda baribir avtomashinalar, odamlarning yurishida biroz qiyinchilik bo'ladi, lekin tog' havolari odamzodning ruhiga, vujudiga rohat va huzur bag'ishlaydi. Mana shu qadim yo'llar bu tomondan bu tomonga, mamlakatimiz vodiy viloyatlaridan Toshkent va janubiy viloyatlarga bog'laydigan qon tomir hisoblanadi. Bu baland tog'lar, quruqor cho'qqilar million yillar oldin ham qancha odamlarni dovonni u yog'idan bu yog'iga, bu yog'idan u yog'iga kuzatib qo'ygan. Demak, bu asriy nuroniy tog'lar har doim odamzodni qay harakatda, qayerlarga yo'nalishni kuzatuvchi sifatida, guvoh sifatida bugun ham siz bilan bizni kuzatyapti. Bugun ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Xayr-salomat bo'ling.